Agarda bir urinishda 400 gramm uzib beradigan bo'lsangiz, 50 ming so'm yutug'i bor ekan. Yo'q. Gap yo'q. Mana aka, Abdushu, lekin respekt. Shartlarni bilasiz aka. Voy. Bir urinishda bo'lganda 50 ming so'm berardi. Vau, gap yo'q lekin. Mana aka. Qarang aka, bir urinishda agar 400 gramm uzadigan bo'lsangiz, 50 ming so'm shitir. Gap yo'q. Voy. Shartni bilasiz aka, 400 gramm ursangiz сразу joyida 50 ming shitir. Voy. Agar 400 bo'lganda to'g'risi сразу beradi. Voy. Mayli aka. Bosing aka. Yo'q, bismillah. Voy. Lekin gap yo'q, ozgina 20 gramm. Voy. 5 gramm bo'lganda ham farqi yo'q edi, plyus minusiga. Qanday aka, o'yin sharti yoqdimi? O'yin sharti yo'qdi, haqqoniy. Qo'limizdan kelgancha kuchimizni ko'rsatdik. Novvoyligimiz bilindi. От души. От души. Aka, joningiz sog' bo'lsin, Sog' bo'ling. ishlarga baraka. Xo'p. Oddiy novvoyga подписка bosib qo'yinglar.